Yo Rab, meni kechir. Tavallo aylab va yana bosh egdim huzuringa men. Gunohlarim qarab yuragim yig'lar. Qancha gunohlarning qusurida men. Umidvor qulingman, bandaman mustab. Olamda yo'q senda karami ulug'. Umidli sen tomon uzatgan qo'llar. Bilaman hech qachon qaytmaydi quruq. Bir sening vaslingni sog'inib, qumsab, yig'lab yig'lab toshib sel bo'ldi ko'nglim. Qalbimni o'zingni zikringa to'ldim. Yo Rab, meni kechir, tavbalar qildim. Senla men kimman-u, sensiz men kimman? Rahmating oldida taslimman, jimman.